Salom, aziz hunar do'stlar. Albatta mana bu qo'shig'imizni eshitasizlar. Bir qo'shig'i muboraki farmoyish bergan aziz do'stimiz viloyat Qoriya Mursoli Qaysar, Qariya Toshko'ldan hozir mamlakat do'st Turkiya shahri Balqa yashab yurgan aziz do'stimiz shoir G'ulom Qoriqjon so'zi o'z yozgan she'rlarini bilan o'qiymiz. Shahri Mazor Sharifdan aziz nomzodini ham farmoyishlari bor. Samiulloh Rahimini qo'shiq aytmoqchi, eshiting, lizzat oling. Yedi Ramazon keldi, yuraklarim xush bo'ldi. G'ulom Qoriqjon aytdi, jonim eding muborak. Yedi Ramazon kelganda labing bo'lar purxanda, seni bir bor ko'rganda aytsam eding muborak. Boshiga qara qarti, gaplab o'zbaki porti, bu qo'shiq to'pasi, jonim eding muborak. Xushbuyatirdi urib, zang urganingda ko'rib, sanga to'palar berib, jonim eding muborak. Mani jadidlarim qo'shiqlarimni eshitaman desanglar, yagona hunar boy iste'dodli shoirimiz shoir G'ulom Qoriqjon so'z bilan hamtamoq bo'ling. WhatsApp raqamlari 0093 70 846 73 71. Mana shu shumorani faromo'sh qilmang. Ko'rpoq mayda bo'lmasin, qadamda asta bosing, aytga olgan libosing, jonim senga muborak. Bu kelgan id Ramazon, yurgini xo'sh xandon, aytar G'ulom Qoriqjon, jonim eding muborak. Shoir G'ulom Qoriqjon otingga she'rlar tuzdi, sanida go'zal qildi, aytdim eding muborak. Dugonalaring kelsa dasturxonlarni yozib, uch kun bayramni gezib, jonim eding muborak. Har bir yerlarga bo'ysang toparman seni so'rab, dugonalaring bilan eding bo'lsin muborak. Id Ramazon kunlari unutma Qoriqjonni, senga aytdim xondanni, jonim eding muborak. Id Ramazon kunlari chiroyli bo'lishing bor, senga juda xo'shim bor, jonim eding muborak. Bir o'zim Mazorjondan, qadrli keng jahondan, to'pa o'zim tomondan, jonim eding muborak. Bir oy shuni kutib, bir oy ro'zani tutib, Qoriqjon tabrik aytib, jonim eding muborak. Seni bilan gaplashsam g'amlar faromush bo'lar, juda qalbim xush bo'lar, jonim eding muborak. Id Ramazon keldi deb qancha bo'laman xursand, senga to'ldirdim xondan, jonim eding muborak. Dostonlaringni bitib, har kun seni yod etib, bir oy ro'zani tutib, ro'za hayding muborak. G'ulom Qoriqjon aytar, sabri toqatim ziyod, do'stlarni qilaman yod, ro'za haydi muborak. Shu nomzodlik javonlar, gaplab sursin davronlar, ey vatandor javonlar, ro'za haydiz muborak. Bittagina yorim bor. Boqiy shirin so'z tillaga tabrik aytar G'ulom Farruh jon dilsiz. G'ulom Farruh shiryondi bugun yuragi jo'shib, hayit bayramga qo'shib, hayitingiz muborak.